Dushanba kuni ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda sayyohlar duch kelgan xizmat tekshiruvi kadrlari tezlik bilan tarqaldi. Gap shundaki, Samarqand shahrida patrul post xizmati xodimlari Qozog'istondan kelgan sayyohlarni tunda ko'chada yurgani uchun to'xtatgan. Ularning yonida o'zbekistonlik hamrohlari ham bo'lgan. Patrul post xizmati xodimlari sayyohlar pasport hujjatlarini taqdim etganiga qaramay, ularni ichki ishlar bo'limiga olib borishini aytgan. Sayyohlar bunga qarshilik ko'rsatgach, orada kelishmovchilik yuzaga kelgan. Qarangki, patrul post xizmati xodimlari sayyoh qarshilik ko'rsatgan uchun elektroshokerdan foydalangan. Kadrlarda ko'rinishicha patrul post xizmati xodimlari sayyohlarning hujjatlarini ko'rgach, soat 23:00 dan keyin ko'chada yurgani uchun ichki ishlar bo'limiga borish kerakligini aytgan. Bratan, ne yalan? Всех есть паспорта. Ай, отыр. У нас ничего нету. Всё почему? Я не знаю. Да, что, в чём проблема? Проблема, сюда влезли. Какая? Как мы с Ташкента говорим. Самарканд шаҳрида хавфсизлик тадбири. Xodimlardan biri esa muammo yo'qligi, ularga reja berilgan. Shu rejani to'ldirish kerakligini ta'kidlagan. Biror bir huquqbuzarlik sodir etmaganiga ishonchi komil bo'lgan sayyohlar ichki ishlar bo'limiga borishdan bosh tortgan. Bunga javoban esa patrul post xizmati xodimlari qo'shimcha kuchlarni jalb qilgan va hattoki sayyohlarga nisbatan elektroshoker qo'llangan. Xo'sh, bu xatti-harakatlar qonunga muvofiq keladimi? Ichki ishlar vazirligi bunga nima deydi? Vazirlik axborot xizmati rahbari Shohrux G'iyosov vaziyatga munosabat bildirdi. Joriy yilning 20-maydan 21-may kuniga o'tar kechasi Samarqand viloyati Samarqand shahrida tungi xizmatga jalb etilgan Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati xodimlari Mirzo Ulug'bek ko'chasida qo'shni mamlakatdan respublikamizga mehmonga kelgan sayyohlarning shaxsini tekshirish jarayonida qo'pol munosabatda bo'lib, xizmat vazifasini va maxsus texnik vositalarni qo'llash vakolatini suiiste'mol qilganlar. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik xizmati tomonidan prokuratura organlari bilan hamkorlikda xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Tekshiruv yakuniga ko'ra qonunchilikka zid harakat qilgan barcha xodimlarning hamda faoliyatga mas'ul rahbarlarning xizmatdan bo'shatilishi va javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Комендантский час есть? Сколько есть? Какая разница, сколько времени? Комендантский час есть? Да, конечно. Какой? Покажите по конституции комендантский час. Sayyohlardan biri mamlakatda komendantlik soati joriy etilganmi, pandemiya davri emas-ku degan savolni bergan. Xo'sh, O'zbekistonni ko'ramiz deya kelgan sayyohlarga bunday munosabat pandemiyadan eng ko'p zarar ko'rgan turizm sektorini tiklash vazifasini yanada qiyinlashtirmaydimi? Vaziyat yuzasidan Turizm va Madaniy meros vazirligining ham munosabatini olishga harakat qildik. Mazkur holat ayni damda Ichki ishlar vazirligi hamda boshqa tegishli tashkilotlar tomonidan atroflicha o'rganilmoqda va ularning natijasi to'g'risida ommaviy axborot vositalarida ma'lum qilinadi. Yana Turizm va Madaniy meros vazirligi sifatida yurtimizga kelayotgan har bir sayyohning xavfsizligini ta'minlash muhim ekanligini ta'kidlagan holda aybdorlarga albatta tegishli ravishda chora ko'rilishlarini so'rab qolardik. Negaki barchamiz bugungi kunda O'zbekiston turizmini jadal sur'atlarda rivojlantirishga harakat qilyapmiz. O'zbekiston turistik salohiyati yuqori mamlakat va bu yo'lda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan barcha islohotlar mana shunday bir arzimagan voqea hodisalar tufayli salbiy bir imij yuzaga keltirishga sabab bo'lishi mumkin. Shu bois albatta mana shu voqea misolida yurtdoshlarimizdan so'rab qolar edik. O'zbekistonga kelayotgan har bir sayyohga nisbatan u ko'chada ko'ramizmi, biror bir inshootda ko'ramizmi, ularga nisbatan ijobiy munosabatda bo'lishni va imkon qadar yordam ko'rsatishni so'rab qolar edik. Ta'kidlanganidek, tekshiruv davom etmoqda. Biz bu mavzuga yana qaytamiz.